Maşallah. hop три tamam. dom o'quv kursimizga xush kelibsizlar ya'ni три d gom youtube kanalimizga va ushbu translyatsiyamizda soat kech bo'lishiga qaramasdan şey yana render haqida gaplashishni davom etamiz kecha kecha ham render haqida gaplashgan edikku faqat farqi kecha biz eksteryer eksteryerni binoni ya'ni tashqi ko'rinishini render qilish haqida gaplashgan edik o'sha tashqi ko'rinishni render qilgan edik bu safar endi binoni ichki ko'rinishi ya'ni interyer render qilamiz вот и e, renderga hozir ana shu uhaxoni tanlandi darvoqe bu hozir biza saykledan turib foydalanamiz render qilishda и e, hozir ko'ramiz hozir sahnada inshaalloh

hozir bittada ko'rsataman nimaligini стop yeah, boshqadan qilmayman ya'ni davom ettiraman просто nimalar qilinganini ko'rsataman renderga o'tamiz mana hozir sahna tushunarli render bo'lib ochilyapti endi to'liq ochilgunga qadar <coughs> kutish jarayoni tezlashtirish uchun ya'ni kutib uzoq vaqt kutmaslik uchun man d shunday yoqib qo'yaman вот mana ko'rib turganingizdek sahna ko'ngiligidek ya'ni aytmoqchimanki yaxshi sifatsiz qanaqa bir anaqa emas nimalar qilindi чтобы buni bunaqa holatga keltirish uchun ko'ramiz birinchi navbatda sahnada ishlayotgan vaqtimizda hozir i rangini tektur yob oaman xonani oldin korpus yasalgan qup quruq korpus korpusi yasalgandan keyin materiallar bo'ladigan qismlari tanlab sozlab berilgan misol uchun shu internetdan mana shu rasmni internetdan rasmni shu tortib qo'yib ну sozlangan sahna ya'ni tekstura sozlangan sozlangandan keyin uni materiallari bilan biroz ozgina ishlangan endi unaqacha katta ish qilinmagan oddiygia prostagina bulab qo'yilgan oddiy nullab qo'yilgan даже bittasi oddiy nima o'sha mana shu bir sal cho'pliroq rangga tortilgan xolos endi bu endi devor devordan tashqari shu ana galogenni eslatadigan bir jismda yasalgan то есть bu nima deydi prosta galogenni eslatib turadigan jism xolos а так o'zi asl galogenda prosta eslatadigan shaklda yasalgan и bitta chiroq qo'yilgan chiroqni ham rangi bo'yalgan i kuch ozgina kuch berilgan shu i mana bu modellarni tushunarli qaysidirlaridir internetdan qaysidirlaridir ruchdan yasalgan bo'lishi mumkin nega man unaqa ikki xil gapiryapman ya'ni aniq gapirmayapman sababi bu bu ish ham bu mani o'zim ishim emas bu o'sha hman sh o'quv markazimizni shogirdlaridan biri ya'ni studentlaridan biri bajargan bu ishni man esa faqatgina xonani render qilib ko'rsataman xolos endi qanaqa qilib buni hozir renderi ya'ni avvalambor kelinglar hozir <coughs> kamerani qo'yishni ko'ringlarda max dasturida tushunarli misol uchun biron bir kamerani agar uydan tashqari chiqib ketib qolsa qanaqa qilib mana bu yerdan krop ya'ni kesib olib tashlash imkoniyati unda qilishi tushunarli makda nastroykada yani, bunda ham xuddi shunaqa nastroykada bor masalan kameraga o'tamiz nima klavisha bosayotganim ko'rinishi uchun yoqib qo'yin t mana nol klavishasini bosib mana hozir kameraga o'tdim shu e kamerada

Ishim tushunarli sal chalim biroz chaloq qolib ketdi. endi keyingisi kamerani joylashtirgandan keyin yana ketdi bu yerda pastdagi ya'ni obrabotka qismidagi ya'ni color management va undan tashqari light pat nastroyka qilish kerak bo'ladi renderga o'taman renderga o'taman endi renderda hozir render kelaylik yani, hozir bitta narsani ko'ramiz o'zi aslida sahna haqiqatdan mana shunaqamidi yo o'zi asli qanaqa edi yo'q sahna o'zi aslia unaqa emas edi sahna hozir mana o'z holiga qaytaraman boshida mana bunaqa holda edi mana bunaqa holatda edi endi bunga rang berish uchun ya'ni bo'yash uchun tushunarli man lok ya'ni kontrast eng yuqorisini tanlayman yuqori kontrast beramiz soya qismlarni ochamiz ya'ni gammani ko'paytiramiz aytaylik ha uncha emas bir yarim endi bunga yana kontrast qo'shishni istasam o'taman и mana bu yerdan ko'paytiramiz bu nimaga bu hozir viportni o'zidan turib hozir настройкаlar qilyapmiz ya'ni bu yerda viportga o'tmagan holda qilsak ham bo'ladi qayerda ya'ni bu yerda uje bu buyoqda emasu render chiqayotganda ko'rinadi unisi uni qilish uchun esa nima qilish kerak ya'ni qayerdan qilsa bo'ladi bu narsanihop endi e'tibor qaratamiz ko'rish view transformi ikki turlari bor mana bu yerda masalan rava tanlasam ko'rib turganingizdek chironi o'zini qiladi и вообще rasm обработка qilish uchun nima deydi ma'lumotlar juda ko'p bir formatga o'tadi raf formatga o'tadi ya'ni обработка qilish uchun standart tushunarli oddiy rejim bu yerda ko'rayotganingizdek oppoq qismlar juda juda ham ham juda ham haddan tashqari oqarib ketib qoladi ya'ni kuyadi deb kuyyapti degan nomga bilan ataladigan bir surat hosil bo'ladi mana isol uchun orqada hech narsa ko'rinmayapti agar man hozir filmga film filmikka olib tushsam u nisbatan nimadir bor ya'ni oq rangi oppoq qilmaydi qora rangi qop qora qilmaydi mana shunaqa filmik shunaqa Aha, standart u standart tushunarli oq oqni oqi qorani qop qorasini ishlataveradi shu shu endi renderga keladigan bo'lsak masalan renderda tushunarli light bu light p juda muhim narsa ya'ni mana bu nurni tegib qaytishi mana bu yuzalarni rangi yuzlarni mana shu tushayotganda soyalarni и umuman mana shu kachestvasini bir juda judayam bir sifatdagi javob beradigan joy mana shu light pas ya'ni mana buni qanchalik ko'pligi faqat bumi bundan boshqa joyi yo'qmi desangiz yo'q faqat bu emas bundan tashqari yana bor joy misol uchun mana bu yerda sample ichida yoqsa ana bu yerda ham mana shu обработка nima deydi renderga har bittasi har bitta nima deydi rangini nur o'tqazishi nur o'sha nur qaytarish o'tkazish soyalarni hosil qilish va hokazo funksiyalarni sozlaydigan bir panel bu ham o'z navbatida nima deydi bularni ham ko'p kam qilsa vaqtiga ta'sir ko'rsatadi masalan bunga da ko'p beron berorsa tushunarli bu qiynalib ketib qoladi rendr qilishi kam son bersa unaqa bo'lmaydi keyin e'tibor qaratadigan joyi shungi qarang Total smpleda hozir difuz ikki yuz ellkolti beryati ikki yuz ellik olti transmission va hokazo va hokazo va hokazo bu nima degani buni ma'nosi hozir har bitta yuzi misol uchun yuzi oyna i vahokazo mana shu obyektlar ikki barovar ko'payib ketdi hozir mana shu yerdahozir biza vkladga berganimizga bu esa o'z navbatida ikki barobar sifatni oshiradi degani tushunarli agar man hozir bunga yana biron bir son bersam uchinchi marta ko'payib ketadi hozir mnuch qilsam man bu yerda ko'rib turasiz total samples mana nia bo'ladi hozir buhoz sifati juda ham oshdi tezlik ya'ni render qilish vaqti sal cho'ziladi no evaziga olinadigan sifat evaziga olinadigan sifat nima deydi anavi oshadi tezlik oshuni hisobiga nimada kamayadi ya'ni render qilish tezligi biroz sal tushadi endi keyingisi agar masalan aytaylik bu hozir juda katta son berdi deylik masalan mana shu uch soni hozir mana kompyuter uchun biroz qiyinlik qilyapti masalan misol uchun lekin sifati farqi bor masalan hozir bir qil bir qilganim bilan mana shu uch turganini o'zida ozgina emas yaxshigina ka bor chunki mana bu yerda ko'rib turganingizdek hammasi oshyapti

и mana hozir bir qildim bilmadim bilmadim seziladimi sizlarga sezilmaydimi farqi shu viportni o'zidan hozir sezilishi kerak hozir no bo'ladi farqini sez, sezganmiz ну farqi bor lekin like. farqi farq qiladi anunisi misol uchib turgani bолее haqiqatga yaqinroq birga nisbatan chunki unda настройka hisobga olinadigan narsalari ko'proq edi bunda esa nimadi kamroq shu endi bu haqia bizla ekender qilayotgand bu haqida gaplashmagan edik u kichkina qi brend qil lekin mana interyerda intererda chunki nimaga interyerda chunki interyerni uh, ko'p qismida modellar ishtirok etgani uchun sifatli chiqishi juda muhim masalan masalan anai bejizga emasda anai gaplar misol uchun uh, an render qilolmaydi yoki ishlamaydi yoki n tufta yoki yana va hokazo gaplar endi qaranglar bitta gapda agar Uh, instrument bu yerda instrumentni e, <laughs> ya'ni dastur ichidagi mana shu imkoniyatlarini odilona oqilona foydalansangiz marr sizniki inshaalloh allohnir вот lekin hozir bu yoqqa man нереально katta son yozib qo'ysam и tushunarlia haftalab kutamiza kerak bo'lsa chunki juda ko'p vaqt tolib qo'yadi ya'ni aytmoqchimanki buyerga hammasiga emas balki bizga kerak bo'lgan qismlarga son berib ko'paytirishni man tavsiya etaman hammasiga berish kerak masalan volum yo'q sahnada mel bor meshlay bor ekan menlay bor lekin meshlay ham unaqa joy bizga katta narsa qilib beryoga katta narsa qilib beradi. bizda asosan rang bor ya'ni devordagi rang poldagi tepadagi bu yerdagi bu yerdagi rang и отражение endi bizda hozir mana qismda o'rta qismda отражения ko'p joyda emas oz joyda ya'ni aytmoqchimanki ishdan joydan kelib chiqib turib mana shuni ko'paytirishiman tavsiya beraman misol uchun ao bor bizda burchaklarda ao bor masalan ani oshiramizuch qilaylik diffuz oshmizuchqi natijada hozir ikkita ikkitagina vkladka hozir ikkitagina vkladkani rangi oshdi e ya'ni bittasini rangi bilan soyaniki ochdi masalan ikkalasini o'zi ham nima deydi o'sha ikkitani o'zini hozir m sifatini oshirdik ikkita tomon o'sha ikkita joyini hozir sifat shunga yarasha bo'lishi kerak bo'ladi endi viportda balkim u narsa payqalmasu lekin rendor qiliganda inshaalloh u farqi seziladi man hozir o'zida ham bilmadim тa shaxsan o'zim sezyapman ya'ni yuzi ranglari nisbatan ko'zga yoqimliroq bir haqiqatga yaqinroq bo'la boshlayapti agar man hozir uchdan tashqari kattaroq son bersam bu просто o'zimni vaqtimni yo'qotaman juda ko'p vaqtni yeb qo'yadi и rostdan juda ko'p vaqtni yeb qo'yadi shuning uchun man unaqa katta son bermayman oky mana bu nima masalan ni agar bu bu ish qilsa bu nima ish qiladi bu tozalaydi rasmni qanchalik tinov bo'lishi misol uchun ani нои ya'ni bu dastur tilidagi aytilayotgan нойзь nima hozir mand n yoqib turibdi agar man o'chirsam u nо nimaligini ko'rasiz noiz o'shanuqta nuqta narsalar nois deyiladi endi buni nima ahamiyati bor bu noisga bu qanchalik ko'p bo'lsa shunchalik uzoq muddat render qiladi va shunchalik uzoq muddat quru render qilmaydi mana shu anaqalardan tozalaydi ya'ni tinuvroq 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 qilib boradi lekin bu качествasiga kelsak kачествani mana bu yog'i o'ynaydi mana bu lit bilan mana bu ikkalasi o'ynaydi o'sha kachestva ammo nuqtalari bilan render qilishiga bu javob beradi tushunarli shu agar mana shu vkladka kasiyalarni sal nima deydi tushungan bilgan holda beriladigan bo'lsa o'sha misol uchun natijada nima qilsi yaxshi bitta narsa chiqib keladida hammasiga katsiyani ko'tarish kerak masalan endi bu to'g'risi amaliyot amaliyot kerak bo'ladi uni ko'tarib uni ko'paytirib ko'rib buni kamaytirib ko'rib unga berib ko'rib bunga mana bunaqa qilib ko'rib amaliyot kerak bo'ladi uniga shu man hozir davom ettiramiz sahnani b realistici qilib render qilishdi man hozir render yoqaman ya'ni render yoqaman deganim bitta kichkinaroq разрешения render qilamiz чтобы oquchun ya'ni uzoq muddat kutib o'tirmaslik uchunda mana shu nастройkada qoladi и mana bu yerda totalda o'n besh turibdi masalan shu o'n to'qqiz yigirma qila qolaylik ya'ni nереально katta ikki yuz uch yuz ming soni emas ya'ni yigirma o'n besh o'n ikki mana shunaqa sonlar nega chunki bu yerda nur urilib qaytishini hisobga olsak hozir yigirma marta uriladida nur u yigirma martasi yetadi deganida ming marta ming qilib qo'ysa bo'ladi ming yigirma to'rtda oxiri lekin ming yigirma to'rt marotaba urilishi to'g'risi ortiqcha lekin hozir mana sahnamizni tezdagin render davom etamiz mana mana shu shu sahnani o'zini yana bir оbбraботка qilishni davom ettiramiz trender qilib bo'lguncha savollarga javob berib turaman ho'p qancha vaqt ketadi o'rganishga avvalambor hammanglarga alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh qancha vaqt ketadi o'rganishga o'rganishga bu bizaga bog'liq emas masalan biz sizga aytishimiz mumkinda taxminan bir oy bir oy o'rganasiz ikki oy o'rganasiz uch oy o'rganasiz deymiz lekin bu vaqt ichida tirishqonlik qilasizmi qilmaysizmi qun qilib ya'ni aytmoqchimanki o'zingiz harakat qilibsiz ishlaysizmi ishlamaysizmi u bizmizda qolgan gapimiz lekin biza taxminan bir bir oy taxminan aytamiz masalan bir oy vaqt oladi deymiz bo'ldi shu bir oy ichida mana shu narsani qilishingiz kerak bo'ladi xolos shu qilsangiz alloh alloh robbiz allohyoram aytib keyin albatta natija bo'ladi bo'ladi u lekin vaqt ko'proq ho'pk' blender o'rgatadigan kursinglar bormi to'liqroq ma'lumot bersanglar blenner o'rgatadigan kursimiz mavjud allohga shukur internet saytimiz ertaga inshaalloh anaqa yo'lga uh, ya'ni saytimiz ertaga inshaalloh yoqiladi hozir man bitta tekshirib ko'ray agar mabodo yo, saytimiz yon bo'lmagan bo'lmsa yo'q saytimiz hali yonmabdi endi inshaalloh yonadi mana shu haqida gaplashdik bugun bo'lmasa demak inshaalloh ertaga yonib qolishi ehtimoli bor hop offlaynda qancha vaqt ketadi o'rganishga shu так man bu savolga javob berdim ha, ha. ha oflayn qancha ketadi oflayn bilmadim oflayn o'sha aytildi o'sha farqi yo'q onlayn offlayn ikkalasida bitta anaqa narsa vazifa beriladi bajarasiz o'shanga qarab yaxshi mm, bo'ladi <laughs>

ho'p endi sahnani обрабоtka qilishda davom etamiz qaranglar hozir biza sahnani bir o'zida mana bu yerda color menejment bilan bir bo'yib ko'rdik o'shan bilan chiqdi hoi endi u bilan hosil bo'lganini yana ham bo'ymiz men sahnani hoziriemas sifatini ya'ni hajmini hozir juda yam katta qilmayman katta qilsam kattaer biroz kutishimiz kerak qoladi kompozitor ochamiz kompozitor bu aвтоматически turibdi ho'p endi buni ko'ramiz darvoqe bu yerga kirganda agar sizlar ulashni istasanglarva sizlarda mana bunaqa orqada fon rasm chiqmasa chiqarishn istasanglar u notni bosasizlar b yu not muhim emas u yuz drop back muhim lekin bakdrop bosganda ham chiqmasa ya'ni mana bunaqa bo'lib turgan bo'lsa ya'ni rasm yo'q kороче cotrol shift ustiga bosasizlar keyin mana bunaqa vivor paydo bo'ladi ужe viver bilan birga mana chiqib keladi endi rangini bo'yiymiz Xo'p. shift a bizga kerak bo'ladi tak uh, right contrast kerak bo'ladi gamma kerak bo'ladi e exposure kerak bo'ladi va gamma kerak bo'ladi Xo'p, birinchi navbatda biz sahnani gammasini ko'paytiramiz gamma qo'shamiz gamma qo'shsa уже ekspojur kerak emas bo'lib qoladi keyin buni qo'shamiz bundan kontrast beramiz en tushunarli ko'p konтrasт berib yubormaymiz контрast beramiz okеy endi hosil uh, bo'lgan sahnani rangini anaqa qilamiz yuzaga chiqaramiz ya'ni mana e, e, ya, bu ranglarni saturatsiyasini oshiramiz kiramiz и bizaga kerak bo'ladimslan yo bo'mas а так shundan ham foydalansak bo'ladi ko'ramiz Tak, mana kechagi instrument saturationd turadi mana mana shu rangi tanlashimiz kerak bo'ladi чтобы bu mana shu rangni topish uchun ho'p bu rangi hozir tushunarli bu instrumentdan kelib chiqqan holda agar o'ynaydigan bo'lsak bu yerda hozir biza taxminan o'zi topib olishimiz kerak bu ko'kdami ochdami qizildami ko'kdami masalan o'zini topishimiz kerak ikkinchisini man ua qolaman ya'ni bu o'zi mana bu yerda berish imkoniyati bo'lgani uchun так y topib berishami просто man saturatsiyasini oshirmoqchiman xolos saturatsiya ochdi endi qarang saturatsiya bu tushunarli butun boshna rasmga ta'sir qilyapti natijada mana bu yerda rasmni g'alati g'alati ya'ni ranglari juda xunu holatga kelapti mana shu narsani yo'qotish uchun hozir bitta uni ko'ramiz qani hozir dasturda mana shu imkoniyati agar bo'lsa yaxshi bo'lmasa bir boshqacha yo'l bilan qilish kerak bo'ladi hop We're correct Mass. Gamma. Mass. ya'ni man hozir qidirayotgan narsa anaqa nomi hozir yodidan ko'tarildi nomini unutib qo'ydim nomini unutib qo'ydim xulas mana shu hozir instrumentlar orqali o'zini обработка qilishni davom etamiz tushunarli hozir saturatsiyani oshirganim bu butun boshli suratga ta'sir etyapti ну пусть ta'sir etsin chunki to'g'risi man saturatsiya emas anaqa bor edi nima edi сочность degan narsa bo'lardida endi u fotoshopda boshqa dasturlarda bor bu yerda bu yerda yo'q ekan ozgin ну bo'lmasa ham mana shu narsasini o'zidan ham hozir bu o'zgartirib to'g'irlashga harakat qilamiz qilamiznsh yana nima qilsa bo'ladi yana gamma ozgina qo'shamiz mana tushunyapsizlar hozir gamma qo'shganim sari surat ochilib ketyapti ya'ni естественный o'xshaydigan narsaga aylanib ketyapti agar man hozi bo'g'sam bo'g'ilib ketib endi bo'g'maymiz izi oc to ko'zga yoqimli darajaga yetmagunga qadar ya'ni обработкa qilishndi davom etamiz ho'p man kontrast yetarlicha berdim undan no, ortiq bersam вообще şey, ko'pi ko'p saturatsiyasini qo'shamiz ho'p keyin ma hop masalan shu yerni o'zida mana shu настройкаni o'zida misol to'xtatsak ham bo'ladi agar no to'xtamasdan yana dальше обравоть qilishni istasa tushunarlio' дальше yana nima deydi yana ishlash kerak bo'ladi misol uchun korrektoli bu yerda man bu yerda s b qaranglar s saturatsiyani o'ynaydi h buni o'zi rangini o'zgartirib yuboradi вбщ boshqa rangga boy qoladi va uni tiniqligi ya'ni yorqinligi y qiladi yondiradi o'chiradi xullas aytmoqchimanki mana shuhrni o'zida cheklansa bo'ladi demoqchiman chunki bu yerda hozir kerakli natijaga ya'ni yaxshi ko'rinishga chiqdi surat нu talabga javob beradi inshaalloh endi solishtiradigan bo'lsak ya'ni doposi qilib man misol uchun bu o'zini ya'ni mana bu yerdagi mana bu yerda coler menejmentdagi imkoniyatlari bilan qilingan surat bu esa bu buyoqda yana o'zini narsasi bilan yana qo'shimcha hosil qilingan surat Ana mana shunaqa qilib nima deydi sifatli renderlarni oson qilsa bo'ladi Xo'p. assalomu alaumvaalaykum assalomyaxsimdyner maktabi bormi o endi mana shu o'quv kursimizni anaqasi bor maktab bor onlayn ko'rinishda saytimiz inshaalloh ertangi yo'lga tushib qolsa o'sha video qo'yib уже e'lon ham beraveramiz shu keyin o'shandan ko'rib saytga kirib u yerda ну ko'proq ma'lumot olsangiz bo'ladi ranglarini alohida davinchida to'g'irlabbo'ladimi albatta bo'ladi albatta bo'ladi u davinchi nafaqat davinchida lюbой programmada luboy rasm bilan ishlaydigan gimp bormi fhotoshop <muchos> bormi foto nima programma bo'lsa n o'zini ham o'zini ham qilsa bo'ladi bu narsani просто o'zida sal noqulayroq biroz noqulayroq bo'lishi mumkin endi baribir to'g'risini aytaman bu noqulayligi mahoratdan kelib chiqibdi ya'ni bunga ozgina anaqa kerak saviya kerak saviyadan kelib chiqqan holda qilinadida bu narsa endi qaranglar yana bitta qiziq joyi mana shu misol shu narsani qildik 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 endi hozir mana shu qilingan holida man agar hozir любой bitta rakursda rendr qilsam lюboy rakursda render qilsam masalan m hozir bu kameraga tegmaymanda boshqadan bitta kamera qo'shaylikda sahnaga любой bitta kamera masalan man hozir render qilsam nima deb o'ylaysizlar nima bo'ladi berilgan nastroykada ya'ni to'g'irlangan narsalar bunga tushadi u tushadi degani xohlaganingizcha render qilib и bu yerda sifatli narsa hosil endiman to'g'ri hozirbryuz ko'p cho'zib cho'ziord ну просто ko'rsatish maqsadida masalan mana shu rakursni oldim misol uchun и ketioi render qilamiz F12. ma'lum bir mudda ozgina kutib turamiz hop mana birinchisi o'zini настрой mana bu berilgan nastroyka, ya'ni tepadagi nasтroйкani nazarda tutmayapman pastdagi nastroyka color menement ranglar bilan hozir bu chiqyapti keyin bu render tugab bo'lish bilan mana bu kompozda bergan настройкаarmz bunga kiyiladi endi farqi nimada agar biza mana shu abrabotkadan postdan o'tkazadigan bo'lsak u masalanman bu mana bularga teganimiz nima foyda beradi foyda shundaki haqiqatga yaqin qilib beradi ya'ni nur tegyib qaytishini inobatga oladi ya'ni biz post обработкаda nur borib urib tegishini biz qilmaymiz biz prosta яркостьni oshiramiz rangini bo'yaymiz qorayib ketgan joyni oqartiramiz oqarib ketgan joyni qoraytiramiz mana shunaqa narsa qilinadi lekin asosan suratni haqiqatga yaqinligi baribir bilmay qanaqa qilsa fizik boshqaha uni post obработкa bajarmaydi uni render bajaradi render obrabotka prosta qora joyi oqartiradi oqarib ketgan joyni qoraytiradi bo'ldi shu mana shu narsa olloh lam bilishim mumin shunaqa linuxda tez ishlaydimi uh, blender bilmadim bilmadim linuxda tez sekin ishlashini bilmayman salom alaykum assalom avtokan boshidan qii avtokadni boshidan mraakiga o'xshab qila olasizmi nimaniq beсплатный darslarni tekin darslika kelso tekin darslik o'zi adashmasam shundoq ham chiqmoqda mana hozir ko'rib turgan bu anaqa ham translatsiya ham mana mutlaq ekan mutlaq tekin translyatsiyada hozir dastur imkoniyatini ko'rsatilmoqda hop mana berilgan o'sha undan avvalgi berilgan kadrga o'sha sozlangan nastroykalar bunga ham tushdi natijada hozir nima ekan man mana shu sahnada render qilsam hammasi sozlangan i hammasi o'sha boshida yoqimli holat keltirilgan bo'lsa o'di hammasi shuld olib ketadi

o'tdagi yerdagi bu yerdagi berilgan nastroyka bo'yicha hozir bu mana ko'rsatma ko'rsatadi rener qilib bo'lgandan keyin обработка qilingan joydagi narsalar beriladi render tugashani bir ma'lum bir marta kutib turamiz tugashi bilan u biza bergankai ya'ni degan narsani sifatda beradi inshaalloh hop beginner levelda hop darslik ko'rib anaqa qo'yib borayotgan darsligimizni bilmadim atak ko'pincha endi orada har xil darsliklar hozir youtubega qo'yyapmiz orada bei ham bor ishlayotganligi ham bor masalan hozir biza ko'rsatayotgan narsalar mana shu bir nima deydi dasturingni imkoniyatini hozir biz ko'rsatishga harakat qilyapmiz ya'ni harakat qilyapman allohni bilan иbu yerda to'g'risi уровень har xil an be ham bor ishlayotgan ham bor balkim oже ishida o profi bo'lib ketgan ham balkim bo'lishi mumkin bilmadim mana marhamat sahna ma hozir tugadi renderи mana bez o'sha man bu bir yuz bir yuz yigirma sakkizta semple bilan render qilgandagi e uh, yeah, yeah, uh, ahvoli buni so'ng anaqa denoiz qilingani noiz olib tashlalgani optiks видеоkartada keyingisi kompozit bu уже ranglarini bo'yab обработка qilib e chiqargani marhamat e sifati natijasi talabga javob bersa kerak inshaalloh hop bo'lmasa savol agar savolinglar bo'lmasa men transyatsiyani yakun yasayman savolinglar bo'lsa berishinglar mumkin bir yana где то besh minutcha inshaalloh kutib turaman ho'p <tip>, agar hech kima savoli bo'lmasa bo'pti man bo'lmas ya'ni dasturga taalluqli tushunmagan agar joyinglar bo'lsa so'ranglar agar agar savolingiz bo'lmasa man transyatsiyani yakunini yasayman bilan keyingi darslirlarda ko'rishguncha d b qolamanmenhu grafikga qiziqaman sizlarni kursiglarda o'qisam foydali bo'ladimi Xo'p, biz hozir to'rtta sohadan ta'lim bermoqchimiz bino inshoot mebel sohasi zargarlik maishiy texnika Motion grafika haqida gaplashgan edik lekin motion grafikani qilish qilmaslik to'g'risida hali ворос hali uni qilmaymiz, lekin agar qilsa inshaalloh e'lon qilamiz Max modellarni import qilish haqida tutorial bormi Max modellarni import ya'ni blender dasturigami agar ham blender dasturiga desangiz uh, blender dasturi max formatda o'qimaydi bu birinchisi ikkinchisi bu unda max ichidagi biron uh, bir model bu yoqqaolib o'tishni istasangiz yo'llari bor birinchisi format orqali ya'ni fbx limi kollada yoki ob o formatda eksport qilib bu yerdan import qilib olish birinchisi ikkinchisi uh, mana buni blender o'zini saytida import eksport degan tekin plagini bor maksdan blenderga o'tkazib beradi shu bitta knopkani bossa o'zi o'zi o'z o'tkazib beradi fmsga o'zi fbx formatda o'zi o'tkazib beradi hech narsasini bosmaysz просто eksport qilasiz o'sha knopkani bossangiz o'zi mana bu yerda paydo bo'lib qoladi shunaqa ikkita yo'li mavjudho'pt bo'lmasamannm İnşallah. Kinge. Uh -huh.